Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz obunachilarim, assalomu alaykum. Hamshaharlarim, hamyurtlarim, barchangizga Alloh salom va salomatlik bo'lsin. Sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabbarov. Bugun 2021 yil 30-may haftaning dushanba kuni. Men Bulung'ur tuman Bulung'ur shahrining Amir Hamza nomli jami masjidiga keldim. Mana sizlarga masjidni ichki qismlarini ko'rsataman. Inshaalloh nasib qilsa, qurilish ishlari olib tugagan. Bog'laydi nasib qilsa bir oy bir yarim oy uzoqni ekolarga qoldirmay tugatamiz deyapti. Bismillah rahmon rahim. Aziz obunachilarim, bismillah rahmon rahim. Bulung'ur tuman Bulung'ur shahri Amir Hamza nomli jami masjidining ichki qismi. Arka devorlari ichki qismi tohaqosi. Nasib qilsa ichki tarafga kiramiz. Bismillah. Maşallah, maşallah. Allah'ın yeri bak, Allah'ın iyi. Az obunachilarim, kuruluş işleri, tamirlash işleri devam etmekte. Amir Hamza nomli cami masjidi Bulung'ur tuman Bulung'ur shahri Amir Hamza cami masjidi ichki qismi. Mana bu patolog tepasida 2-qavat joylashgan. Derazalar hammasi akfa, profna stillar, hammasi plastmas, alyuminmas, termosda hammasi yaxshi. Standart. Obunachilarim, chamasi bir oylarga bitkizamiz, bir yarim oy uzoqlanyapti ustalarga fikr bo'lishi. Mana bu joy inshaalloh Bulung'ur tuman Bulung'ur shahri Amir Hamza nomli jami masjidining imom xatibini ma'ruza qiladigan amr ma'ruf qiladigan joylari. Bu taraf eski Amir Hamza cami masjidinin eski masjid binası. İlk masjid yanma yan kurulgan. Yani eski masjid ve yanma masjid. Hazır inşallah ikinci kavatıya çıkarız. İkinci kavatıya çıkarız. Az obunachilarim, Bulung'ur tuman Bulung'ur shahri Amir Hamza nomli jami masjidining 2-qavati.
Rasullar qotgan ekan, lekin odam yurishga qo'rqyapti. Agar yaxshi qotmagan bo'lsa, isitib qo'yishdan qo'rqyapman. Albatta, ustalarimiz mehnatini qadrlash kerak. Yaxshisi u tarafdan chiqamiz. Qizilalari aylanmasini shartlaydim. Masjidning pastki qavati. Hozir mana bu ikkinchi zinadan inshaalloh tepaga chiqamiz. Assalomu alaykum, xormang. Ajoyib chiroyli ganch ustunlar qo'yibdi. Alloh rozi bo'lsin. Aylanma zina. Zinadan ikkinchi qavatga chiqyapmiz. Bu taraflar qotganga o'xshaydi. Aziz obunachilarim, Bo'ndi shahri Amir Hamza nomli jome masjidining ikkinchi qavat. İkinci kalak kısmı. Maşallah, yolları bu taraflarda. Pancaralar kılsa gerek. Aylandırıp. Yan kısımlarda pencereler koyuladı. Menimce yalpırak pencereler. Maşallah. Allah razı olsun ustalarımızdan. Azobnoslarning video yoqqan bo'lsa, videoga bittadan like bosib, kommentariy yozib qoldirishni unutmaymiz. Qimmat vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabborov bo'ldi.